Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari va Svarka uz kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari va svarka apparatlar do'konimizga yangi turdagi beton мешалка larimiz yetib kelgan. Заводской, Xitoyda ishlab chiqarilgan 160 litrdan boshlanib 240 litrgacha bo'lgan barcha turdagi beton мешалка larimiz kelgan. Bugungi обзор imizda shular haqida qisqacha ma'lumot beramiz. 240 litrlik eng kattasi, eng kichkinalari 160 litrdan boshlanadi. Заводской, bu original мешалка larimiz bo'ladi. Profillari ham qalin variantidan yetib kelgan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, o'ta ixcham, yengil, ustakalarimiz uchun hozir ancha yangilik bo'ladi bu narsa. Мешалка larimiz hozir o'zi sezon kelyapti. Shuning uchun ko'pchilik ustalarimiz shu мешалка lardan xarid qilishyapti. Narxlari o'ta arzon narxlarda, 2 million 400 mingdan boshlanib 3 million 800 minggacha litriga qarab bor. Motorlari 800 vattlik bo'ladi. Kimga kerak bo'lgan bo'lsa, 220 voltda ishlaydi bu apparatlarimiz. Motori, ko'pchilik akalarimiz savol berishyapti, alyumin отмотка mi yoki mis отмотка mi deb. Buni to'g'risi bilmaymiz. O'zi Xitoy mis отмотка deb beradi, lekin biz hali ochib ko'rganimiz yo'q. Agar mis deb sotadigan bo'lsak, mabodo alyumin chiqib qolgan bo'lsa, gap yolg'on bo'lib qoladi. Shuni hisobiga aniq alyumin yoki mis deb bera olamiz, lekin ishlashi zo'r. Past toklarda ham hozir ustakalarimiz ishlatyapti. Kimga kerak bo'layotgan bo'lsa, do'konimizdan xarid qilsalaring bo'laveradi. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan. Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforda birinchi qo'l asosida o'zimiz olib kelganmiz. Narxlariga, sifatlariga bexijolat, garantiyalari bor. 240 litrli variantlaridan ham bor. Endi bu hamma har xil narsaga ishlatadi. Bir xillar beton uchun, bir xillar hozirgi kunda boshqa narsalar uchun, mevalarni quritish uchun yoki aralashtirish uchun, undan tashqari oziq-ovqat sohasida ham narsa aralashtirish uchun mana shu apparatlardan ko'pchilik akalarimiz olib xarid qilib ishlatishyapti. O'shaning uchun eng kichkinasi 160 dan 240 litrgacha o'zlaring sharoitlaringga moslab turib olishlari mumkin. Narxlari o'sha aytganimizdek, eng kichkinasi 2 million 350 mingdan boshlanadi. 200 litrliklari 2 million 900 ming so'm. Undan kattalari narxi oshib boraveradi. Kimga kerak bo'lsa, do'konimizdan kelib xarid qilishlaring mumkin. Manzilimiz o'sha Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforida joylashgan. Ekran ostida nomerlarimizni qoldiramiz. Kanalga yangilar obuna bo'lib qo'yasizlar. Shu video kommentariyasi Telegram guruh ссылка sini ham qoldirib o'tib ketamiz. Telegram gruppamizga qiziqqan akalarimiz o'tishlari mumkin. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Bitta videoga like bosib ko'rasizlar.